Oyiga $500,000 sotib qiladigan kompaniya hozir yopilib ketish arafasida. 2017-yilda kompaniyada ishlaganman. Eng quyidagi xodim bo'lib ishlaganman. Menda shunaqa odat bor o'zi, borgan joyimda har doim yozib yuraman. Nima xato, nima kamchilik bor, nimani to'g'rilash kerak. Bir kun bloknotim to'ldi va menejer oldiga kirdim va aytdim. Oka qarang, falon joyda mana bu xato bo'lyapti. Falon xatoni mijozlar ketib qolyapti. Hammasini esam eshitdi dedi. Bizani eshitmayapti, rahbar seni eshitadimi deb chiqazib yubordi. Shunaqa demotiv bo'lib qoldim. Shundan keyin xatolar bo'lsa qaramaydigan bo'lib ketdim. Men xato ko'ramanmi, kamchilik ko'ramanmi, iloji boricha ko'rmaganlikka olib ishlashni boshladim. Ishonsanglar, mana hozir shu kompaniya deyarli 95% yopilib ketdi. Endi tadbirkorga borib so'rasangiz, u nima deydi? Konkurensiya ko'payib ketdi, bozor qisqarib ketdi, yaxshi xodim yo'q degan har xil bahonalar aytadi. O'zi aslida muammolardan bittasi jamoani eshitmaslik, xatolarni to'g'rilamaslik edi. Shuning uchun agar siz tadbirkor bo'ladigan bo'lsangiz, tabiiyki operatsiyaga emasmisiz? Jarayonlarda ko'proq kim? Shu bilan ko'proq suhbatlashing, jarayon nazorat qiling. Xato, kamchilik aytishyaptimi? Vaqtida ularga to'g'ri yechim berishni boshlang. O'shanda xodimlar ham natijani ko'rib, bizani eshitar ekan deb yoningizga muammo va yechimni olib kelishni boshlashadi. Bo'lmasa, muammo ko'rsa, menga nima deydi va hozirdagi yopilib ketish arafasiga kelib qolishingiz mumkin. Agar siz biznesga aloqador go'shli ma'lumotni olishni xohlasangiz, sahifamga obuna bo'ling.